Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Hozirda biz Farg'ona Chirigidi eski bozoridamiz. Bu yerga shunaqa pralavka chiqib qopti. Bir ancha oldin qo'yganimizda sotilib ketdi, ko'pchilik so'radi, yana bormi deb. U do'konnik edi, bu aptekaniki ekan. Buni ham do'konga foydalansaning bo'laveradi. Mana qaranglar, manaqa joylarda polkani olib qo'yib qolasaring, uzunroq narsa bo'lsa sig'adi. Agar polni mana shu komplekt olsalaring, narxini arzon qilib beradi, kelishtirib. Xohlasalaring mana oldini olinglar. Bu oldini ham andin sotaveradigan mana uglovoydi, mana bunday borgan, burilgan mana shu joyi. Ya'ni aptekalarda kirgan bo'lsalaring mana bu yerda dori sotadi, har tomondan bag'dan turib olinadi. Mana shu joyi, mana bu eshigi ham bor. Xo'p, buni addinni ham sotaveradigan, qaranglar. Mana shu joyidan mana shu yerdan mana bu joygacha 180 ekan. Ya'ni mana ikkita chasi bitta bo'lgan ekan. Bo'yi xo'p 230 chiqadi, 230 shuni atrofida. Narxini 1.300.000 so'mdan berar ekan. Tortmalari bor. Pastida ham mana polkasi bor, ruchkalari bor, ruchka ham qo'yib berishadi. Bunda ham xuddi shunaqa. Ya'ni mana shu ikkovi bitta qatirilgan 1.300.000 so'm. Xo'p, mana bu oldi tomoni qaranglar. Oldi tomoni 2,5 million so'm bo'ladi ekan. 2,5 million so'm bo'ladi. Xo'p, aynaklari ham birli kolonni ayna qo'yilgan, qaranglar, bu polkalari ham polni. O'zim kolonni aynagini hisoblasa ham ancha bo'lib qoladi puli. Chunki kolonni aynani kvadrati 200 ming atrofida bo'ladi. Mana shu holatda. Mana shu oldi qismi 2,5 million so'm ekan. Agar mana shuni hammasini olsalaring, mana polni hammasini uglovoy mana shu yergacha olsalaring, kelishtirib beradi narxini. Pastda nomeri bo'ladi akamizni. Xudo xohlasa hammasini olaman desalaring, narxini arzon qilib beradi. Mana chaspey bor ekan, o'rtaga mana shunday qotiriladi. Tevasida ham shunaqa qatiradigan joy bor. Mana tevasiga bunday qilib qatiriladi. Mana bular bo'yiga qatiydi, mana bu tikkasiga qatiydi. Xo'p, pastda akamizning nomeri bo'ladi, telefon qilinglar. Hammasini olaman desalaring, arzon qilib beradi, xudo xohlasa. Bittadan like bosib, shunaqa do'kon qilmoqchi bo'lgan yoki shunaqa polka o'qtarib yurgan tanishlaringga jo'natib qo'yinglar.